assalomu alaykum xalqaro hayot dasturining muntazam tomoshabinlari sizlar bilan yana diydor ko'rishib turganimizdan xursandman bugun 21 iyun dushanba sizlar bilan men odil ro'zaliyev eronda bo'lib o'tgan prezident saylovlarida konservativ siyosatchi ibrohim Raisi saylandi ayni damda aqsh va eron diplomatlari xalqaro yadroviy bitimni jonlantirish xususida muzokara qilmoqda ushbu mavzu yaqinda aqsh va rossiya rahbarlarining jenevadagi ge uchrashuvida ham ko'tarildi eronda yadro qurollarining bo'lmasligi ham aqsh ham rossiya manfaatlariga javob beradi bu borada birgalikda ishlashga kelishdik dedi bayden muzokaralar aprel oyida boshlangan 2015 yilda qabul qilingan bitimdan aqsh 2018 yilda chiqib eronga sanksiyalarni yangiladi shundan so'ng eron o'z majburiyatlarini bajarishdan voz kechdi shartnoma eron yadro faoliyatiga cheklov qo'yadi buning evaziga xalqaro sanksiyalar yumshatilishi kerak aqshda prezident almashishi ketidan bitimni jonlantirishga qiziqish paydo bo'ldi venadagi muzokaralar bilvosita bo'lib aqsh va eron diplomatlari besh mamlakat rasmiylari orqali muloqot qilyapti eron tashqi ishlar vazirining aytishicha tomonlar eronda yangi prezident avgust boshida ish boshlaguncha kelishuvga erishishi mumkin oq uy kelishuv hozircha yo'qligini bildirsada muzokaralar to'g'ri yo'ldan ketayotganini ma'lum qiladi ba'zi masalalar bo'yicha kelishmovchiliklar kattagina xususan sanksiyalarni bekor qilish va eronning yadroviy majburiyatlari bo'yicha biroq strelka to'g'ri tarafga qarab turibdi deydi aqsh milliy xavfsizlik maslahatchisi Jake Sullivan. yakshanba kuni muzokaralarda tanaffus e'lon qilindi muzokarachilar o'z hukumatlari bilan maslahatlashish uchun venani tark etdi muloqot qachon jonlanishi hozircha ma'lum emas eronda saylangan prezident ibrohim raisiy qo'shma shtatlar sanksiyalarni bekor qilmaguncha aqsh rahbari bilan uchrashmasligini bildirdi ha majburiyatlaringizni bajaring shartnomalarga amal qiling barcha sanksiyalarni bekor qilib samimiy ekaningizni ko'rsating eronliklar yadroviy bitimni eslolmaydi chunki xalq uning o'zi uchun foydasini ko'rmadi aqsh va'dasini buzdi yevropaliklar esa majburiyatlariga sodiq bo'lmadi dedi raisiy <laughs> bmtning -e inson huquqlari bo'yicha oliy komissari mishel bashelet inson huquqlari kengashiga murojaatida bir necha mavzuni tilga oldi xususan rasmiyning aytishicha belarusda inson huquqlari bilan bog'liq vaziyat yomonlashmoqda faollar va mustaqil jurnalistlar hibsga olinyapti qiynoqlar haqida davolar bor prezident aleksandr lukashenko hukumati komissariyatning minskdagi katta maslahatchisini mamlakatdan chiqargan yevropa ittifoqi bugun belaruslik 70 olti shaxs hamda 8 ta korxona va kompaniyani qora ro'yxatga kiritdi jumladan transport va mudofa vazirlari bundan keyin ittifoq hududiga kira olmaydi yevropadagi mulklari muzlatiladi bugun shuningdek britaniya va aqsh ham belarusga qarshi o'z jazo choralarini e'lon qildi Our of the the... so'z erkinligi tinch maqsadlarda uyushish erkinligi keskin cheklangan fuqarolik jamiyati va mustaqil matbuot reydlarga uchramoqda inson huquqlari faollari va jurnalistlar taqib etilmoqda deydi bashilet bmt rasmiysi rossiya qamog'ida o'tirgan kreml tanqidchisi aleksey navalniy taqdiri yuzasidan ham xavotir bildirdi oddiy this... fuqarolar jurnalistlar nodavlat tashkilotlarni ekstremistlar xorijiy agentlar nomaqbul tashkilotlar deb tamg'alashdan voz kechishga chaqiraman dedi bashelet inson huquqlari komissari xitoyda uyg'urlarning huquqlari toptalayotgani haqidagi xabarlar va davolarni tekshirish uchun joriy yilda shinjonga bormoqchi ekanini ayni damda pekin bilan shu haqda gaplashayotganini ma'lum qildi mishel bashelet xitoyning milliy xavfsizlikka e doir qonuni doirasida shu hafta gonkongda demokratik faollar ustidan bo'ladigan sud jarayonini tanqid qildi armanistonda bo'lib o'tgan muddatidan erta saylovlarda o'tgan yili ozarbayjonga harbiy to'qnashuvlarda mag'lub bo'lib tog'li qorabog'dagi hududlarni boy bergan bosh vazir nikol pashinyanning partiyasi g'alaba qozonib siyosatchi o'z o'rnida qoladigan bo'ldi fuqarolik shartnomasi partiyasi salkam 54% ovoz to'plagan sobiq prezident robert Kocharyanning armaniston siyosiy blokiga saylovchilarning yigirma ovoz bergan muxolifat saylov soxtalashtirilganini da'vo qilyapti ozarbayjon bilan urushda mag'lubiyat alamini tortgan 46 yashar pashinyanning saylovda g'alaba qozongani kutilmagan voqea bo'ldi o'tgan yilgi urushdan so'ng uning iste'fosini talab qilib minglab odam mamlakat bo'ylab namoyish qilgan edi xalq ishonchini yo'qotgan bosh vazir erta saylov o'tkazishga qaror qildi pashinyan rossiya yetakchiligidagi kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti va yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan aloqalarni kuchaytirishini bildirdi saylovlarning yakuniy natijasi bir haftadan so'ng ma'lum bo'ladi saylovgacha o'tkazilgan so'rovlarda ikki asosiy partiya deyarli teng kelayotgan edi robert kocharyan asli tog'li qorabog'dan bo'lib o'lkaning birinchi rahbari bo'lgan armanistonni 1998 yildan 2008 yilgacha boshqargan birlashgan millatlar tashkilotining bildirishicha dunyoda uyni tashlab chiqishga majbur bo'lgan odamlar soni 2020 yil oxiriga borib sakson ikki butun millionga yetgan shu en kungacha eng yuqori ko'rsatkich shulardan kimdir urush tufayli kimdir taqib tufayli yana kimdir jiddiy siyosiy voqealar sabab qochishga majbur bo'lgan. So'nggi 10 yilda qochqinga aylangan yoki uydan majburan qochgan numbers... odamlar soni ikki karra or... ko'paygani or... tashvishlanarli shularning 48% bolalar va yoshlar yosh avlod o'z vatanidan ajralib qolmoqda deydi BMT ning qochqinlar bo'yicha oliy komissari yordamchisi jilian trigs bmt hisobiga ko'ra dunyoda har 95 kishidan biri majburan ko'chirilganlardan jumladan suriya aholisining yarmidan ko'pi kimdir mamlakat ichkarisida kimdir esa tashqarisida sarson va darbadar qochqinlarning dunyoda eng katta guruhi ham suriyaliklar ular yordamga muhtoj deydi ekspertlar suriyaliklar ta'lim bobida ancha ortda qolib ketgan biroq ko'p suriyalik qochqinlarning ruhiy salomatligi joyida emas ko'p aziyat chekishgan ruhiy salomatliksiz o'qib va o'qib bo'lmaydi ular ruhiy madadga muhtoj ta'limga muhtoj deydi livanda suriyalik qochqinlari bilan ishlovchi meni qutqaring tashkilotidan nensi yarmut majburan ko'chirilgan odamlar orasida venesuelaliklar ham bor son jihatdan ular dunyoda ikkinchi o'rinda turadi ko'pi qo'shni kolumbiyaga qochgan So'nggi 10 yilda markaziy amerikani ixtiyoriga qarshi tark etgan odamlar soni 50 karra ko'paygan aksariyati shimolga aqsh ak tomon yo'l olmoqda qochqinlarni jamiyatga yuk deb really ko'rmaslik o'ta muhim ularga xaridor yordamchi sifatida qarash kerak chunki aslida iqtisodiy o'sishga iqtisodiy taraqqiyotga hissa qo'shishadi deydi aqsh davlat departamentidan richard Albright. bmt hisobotida aytilishicha 2020 yilda ota onasiz yo'lga chiqqan bolalar soni mislsiz darajada ko'p bo'lgan iqlim o'zgarishining ham migratsiyaga bevosita ta'siri ta'kidlanmoqda suv yer kabi resurslarga ehtiyoj katta podani boqish yerni sug'orish muammolashgan iqlim o'zgarishining ta'siri katta bu esa o'z navbatida mojarolarga mojarolar esa qochqinlikka yetaklaydi deydi bmt rasmiysi bmt hisobotiga ko'ra ko'chirilganlarning 86% rivojlanayotgan mamlakatlarda qo'nim topgan qatar hukumati futbol bo'yicha 2022 yil oxirida -oh bo'ladigan jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rar ekan koronavirusdan to'liq emlangan muxlislargina mamlakatga kiritilishini ma'lum qildi vaksina olish imkoni bo'lmaganlarga qatar yordam berishi mumkin ayni paytda hukumat vaksinaning 1 million dozasini sotib olishga harakat qilyapti musobaqa 4 hafta davom etadi fifa o'yingohlar to'ldirilishini bildirgan qatar bosh vaziri shayx holid bin halifa abdulaziz al taniyning aytishicha ungacha mamlakatlar o'z fuqarolarining katta qismini emlatishga ulgurishi kerak bunday bo'lmagan taqdirda ham qatar turnirni muvaffaqiyatli o'tkazish uchun choralar ko'radi qatarga kelayotgan ayrim odamlarni emlatish uchun 1 million doza vaksina olish xususida kelishyapmiz dedi u virus xavfini bartaraf etish uchun aksariyat vaksinalar ikkita dozada beriladi orada 14 kun vaqt o'tishi kerak qatar emlash kampaniyasini qanday amalga oshirmoqchi ekani hozircha noma'lum qatar fuqarolari Pfizer, BioNTech va moderna vaksinalari bilan emlanmoqda reyter axborot agentligiga ko'ra aholining yarmi emlangan Doha joriy yil dekabrida arab kubogi musobaqasiga ham mezbonlik qiladi siz xalqaro hayot dasturining hafta boshidagi soni bilan tanishdingiz ertaga ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling men odil ro'zaliyev